Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli va barakotli bo'lsin deb bugun hafta kuni seshanba, 3-iyun 2025-yil. Hurmatli obunachilar, biz bugun sizlarga xudo xolasa zotli naslga, xudo xolasa sut yo'nalishiga echkilarimizga ma'lumotlarni beramiz. Bu yerda sotiladigani bor, sotilmaydigani bor va shularni ma'lumotlarni beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yasizlar, inshaalloh chiroyli video qilishga harakat qilamiz. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deo Tekstilni oldidan o'zimizning xonadondan echkilarimizni ko'rsatamiz. Akalar, kasalni davolagandan kasalni oldini olgan yaxshi. Shu sababdan hali kasal bo'lguncha echki oqtarmasak o'shaning uchun oldindan olib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Arzon varianti uchrab qoldi, bosib oladigan joy, hurmatli obunachilar. Xo'p, bo'lmasa bularni videoda cho'zmaymiz, ma'lumotlarni berishga o'taman. Birinchida turgan echkimiz 4 yoshda. Hozirda bu echkimiz 1,5 litr 2 litr oralig'ida sut beryapti. Bizda berayotgan suti. Bularimiz sotuvda bas. Xo'p, bunimiz zoti Zane echki, Avstraliyaning Zane vodiysida yetishtirilgan echkisidan, o'sha Zaneni o'zimizni xonaki echkilar, yerda Avstraliyaning xonaki echkilaridan bo'ladi akalar. Bitta tishlarni ko'rsatib beraylik, mana olib keling, tushunganlarga. Mana 4 yoshda hurmatli obunachilar, mana yelinlarini ham tutamlarni ham bemalol ko'rib olsanglar bo'ladi, mana. Mana. Xo'p, bu echkimizni enasi 5 litrgacha sut bergan, 5 litrgacha. Buni enasi hozir ham dehqon akamizda turadi. Bu echkimiz o'zi birinchi bolalarini olib qolibdilar, ikkinchi bolalari bilan menga sotdilar. Mana ikkinchi bolalari mana bo'ladi, egizak, ikkovi ham qiz, ikkovi ham so'liqcha. Mana 1 oy, 1,5 oy atrofida. Xo'p, do'stlar, bunimizni narxi $400, ozgina qimmatga xayrga o'tib beramiz. Telefon olsalaring narxini kelishaveramiz, yana ozmoz kelib ko'rib tevasi olsalar, xudo xolasa yaxshi ish bitadi. Xo'p, bularimiz endi hammasi sut yo'nalishida. Bunisi yeb ichishga garantiya beriladi, shunisini aytib beraylik. Sutiga qanaqa garantiya berasiz deganlarga telefon olsalaring, realniy oladiganlar ertalab qancha soqqanimizni, kech payt qancha soqqanimizni videosini xohlasalar prямой efirda, xohlasalar to'g'ridan-to'g'ri video qilib tashlab berilaveradi. Xo'p, bu echkilarimiz do'stlar, bularni bolalari sotiladi. Bularimiz Hindiston, Pokiston echkilari, Anglovskiy. Bularimiz ikkovi egizak. Bular ikkovi egizak. Bular hozirda 2 litrdan sut beryapti. 1 litr, 1 litr, 1 litr sut beryapti. Bularimiz to'g'risi zot yo'nalishida olib kelganmiz. Buni enalari sotilmaydi. Buni enasi hozirda egalari bilan telefonlashdim. Hozirda egalarida turibdi buni enalari. 4 litr, 5 litr sut beryapti ekan. Hozirda issiq havoda. Qishda bularning echki suti yana ham ko'payadi. Bolalar uchun mana buni bolalari sotiladi mana. Bolalari enalaridan ham toza do'stlar. Takani bu palon pulliga qo'shilgan, zo'ri qo'shilgan. Bu ikkovi urg'ochi, bu ikkovi urg'ochi, mo'nis taka bittasini bolasi, bittasi bolasi ikkita urg'ochi mana qiz, egizak. Bittasi bitta tuqqan ekan, bittasi ikkita tuqqan ekan, lekin enalari egizak, birinchi bolalari. Xo'p, bularning narxini xudo xolasa telefon olsalar bolalarni sotamiz, bolalarni kelishaveramiz, dastavkalarni qilib beraveramiz. 1 oy, 1,5 oylik beda, somon yeveradi. Kepay-mepay, xudo xolasa ishqibozi bo'lsa, zotga olaman deganlarga mana. Quloqlarini qaranglar. Mashalloh, juda go'zal. To'g'risi bu yerda turibdi mana, bittasini olib ko'rsataveray. Mana. Havas qilganlar bormi? Nevaramga, o'g'limga olib beraman deganingizni ham chiroyli narsada. Hali misol uchun buni suti yo'nalishiga, u bu boshqa narsaga olmasangiz ham dekorativniy-da, dekorativniy echkilar. Ko'rsalaring, anaqalarga qo'yib qo'yishadi buni, hayvonot bog'lariga ham. Xudo xolasa akalar mana. Hindiston, Pokiston zotli echkilarimiz, bular ota-bola, enasi Hindistondan kelgan bu echkilarimiz, u qimmat pulga kelgan. Hozirda akalar biz buni yaxshi pulga oldik to'g'risi o'zimiz ham. O'shaning uchun bolalarni sotamiz, enalarni olib qolamiz deyapmiz, yana bola olish maqsadida. Bunimiz $400, buni telefon olsalar kelishamiz. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Vodiy bo'ylab mutlaqo bepul tarzda. Pastda nomerlar qoldiraman, o'zimning telefon raqamim, telefon qilaverasizlar, xudo xolasa aloqaga chiqaveramiz akalar. Shunday videolarimiz ham tugaydi. Sizlar bilan Abdulloh Husayn, men Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.